Valentino brendidan итальянский stildagi Xitoy двойка mizda, qizlar, judayam chiroyli ekan. Menga вообще yoqdi stil, ishoninglar. Buni kiysanglar yarashishini man bittada bundoq xayolimga keltirdim, keyin вообще chiroyli turadi, реальный zo'r turadi, qizlar. Fasonini ham qaranglar, необычный ligini. Двоечка bunimiz, yenglarini uchlari ham вообще chiroyli ekan, необычный. Qaranglar, bir xillikdan zerikkanlar uchun. Qanaqa asal turibdi. Mana bu yerga nimadir yopishib qolibdi. Zo'r ekan. Shimlari jinsi, qizlar, bularimizni mana. Jinsini oddiysi emas, haqiqiy jinsi mana. Judayam качество si zo'r, yupqagina. Расцветка lari розовый, ko'k, mana shunaqa oq ham bor ekan, oq yoqtiradiganlar uchun, qizlarjonlar. Mana oqlari, qaranglar. И orqasida bunaqa фисташка si ham bor ekan, ko'ryapsizlarmi? Judayam chiroyli, razmerli, razmeringlarga qarab tanlab olaverasizlar, qizlar. Rost.